o'yin uchun mo'ljallangan smartfonlar maydonida yana bir jangchi paydo bo'ldi. U Xitoyning Vivo kompaniyasiga tegishli IQOO sub-brendidandir. iQuest On and On so'zlarining qisqartmasidan olingan nom doimiy yangi g'oyalar uchun izlanuvchan degan ma'noni anglatadi. Shisha bilan qoplangan korpusi sport mashinalarining dizaynini ham eslatib yuboradi. Orqa tomonining markazidan esa chiroqli diodga ega chiziqcha o'tkazilgan. U 3 xil: lavali olov rang, elektrooptik ko'k hamda premium talqini karbonli qora qilib chiqariladi. Protsessori eng so'nggi Snapdragon 855, tezkor xotirasi 6 hamda doimiysi 128 GB. Eng kuchli variantda bu ko'rsatkichlar 12 ga 256 GB teng. Bu eng zamonaviy o'yinlarni ishga tushirish uchun bemalol yetadi. Displayga keladigan bo'lsak, u 6.41 zoom AMOLED. Ekrani smartfon old qismining 91.7% ni egallagan. Selfie kamerasi esa xuddi tomchi kabi joylashtirilgan. Asosiy kameralari 3ta: 12 megapikselligi oddiy suratga tushirishga, 13ligi keng burchak ostida va 2 megapikselligi orqa fonni xiralashtirib tasvirga olish uchundir. Mana shu flagmanning zo'r ishlashini soatiga 4000 mAh akkumulyatori ta'minlasa, uning quvvati kamayganida to'ldirib olish uchun bor yo'g'i 45 daqiqa yetarli ekan. Androidning 9-chi Pi versiyasi asosida ishlovchi gadget FunTouch OS 9 maxsus dasturiy ta'minotiga ega. Gamerlar uchun ham sovg'alar bor. Masalan, smartfonning yon tomonida bosimni sezuvchan Monster Touch tugmasi bor. U orqali o'yin o'ynash ancha qulay. Qo'shimchasiga Torda Gaming 2.0 Plus texnologiyasi ham mavjud. Qizib ketishining oldini olish uchun Cooling Turbo sovutish tizimi. Dasturni optimizatsiyasi uchun esa Multi Turbo funksiyasi ishlab turadi. Narxiga keladigan bo'lsak, 447 AQSh dollaridan boshlanib, 641 dollarda tugaydi. Bu Xitoy hududidagi narx albatta.